Assalomu alaykum obunachilar, mana 21.07 topib qo'ydik. Tayyordan ballonlar yaxshi holatda, motorlar, korobkalari, мост lari hech qayerda deshi yo'q, tayyoridan. Bozorga tayyorlab qo'yishibdi уже mashinamizni. Mashinamiz faqat minishga tayyor ekan. Temir ballonda akalar mashinamiz, ruxsatlari bor. Так, gazga печать lari bor. Mashinamiz 2032-yilgacha ruxsati bor metanda. Benzin yuradi mashinamiz, gazga yuradi. Mashinamiz 91-yil, holatlari yaxshi holatda. Ballonlari ham yaxshi, 2 yil, 3 yil xizmatlarini ham qilaveradi. Tayyor mashinamiz, olib minish kerak faqat. Ходовой ida, motorida, korobkasida, мост larida ishlari yo'q. Faqat minishga tayyorlab qo'yishibdi mashinani. Так, ichlariga keladigan bo'lsa, ichlari ham yaxshi holatda ekan. Hozir tumbalarini ham ko'rsatib o'tib ketaman. Mana tumbalari ham butun o'zini заводской dan ekan. Hech qaysi chirim netib ketmagan. Ballonlari ham yaxshi holatda turibdi akalar. Так. Mana tumbalari ham, ichlari yaxshi holatda, chirim netib ketmagan. 91-yil mashinamiz, holatlari zo'r holatda turibdi. Taylariga keladigan bo'lsak, taylari ham yaxshi. Yaxshi holatda turibdi. Мост ida ovozi yo'q. Мост lari ham tiniq holatda ekan. Так. Mana shu holatda mashinamiz. Salonlariga keladigan bo'lsak, salonlari ham полный chiroyli qilib, чехол lari hamma yo'qni qilib qo'yishibdi. Torpedalari, 07 сиденье hamma yo'q. Tayyor ekan. Magnitofon kolonkalarigacha bor ekan mashinamizni. Mana ichlarigacha monitorlar hamma yo'q qilib qo'yishibdi. Так, orqalari свет larigacha yonyapti. Mashinamiz bagajiga ham ruxsat bor ekan. Mana orqa tomonlari. Orqalari ham yaxshi turibdi. Qora akamizni mashinasi mashinamiz. Ha, так, 91-yil 21.07 akalar. Tayyor mashinamiz. Minishga tayyorlab qo'yishgan. Olib faqat minish kerak. Akalar, bunaqa narxda bo'lmagan 07 mashina. Olib minishga tayyor qilib qo'yilgan mashinamiz. Так, oldilariga keladigan bo'lsak, oldi bek ekan. Hozir ochib ko'rsatib yuboraman. Bir qator. Oldilari ham yaxshi, akkumulyatorlarimiz terilgan, yangi holatda ekan. Oldilari ham lonjeronlari butunma-butun turibdi. Tayyor ekan akalar, mana. 06 motor, motorimiz benzinga, gazga yuradi. Holatlari yaxshi, 91-yil, бирка nomerlarigacha turibdi. Faqat olib minishga tayyorlab qo'yishgan. Так. Akalar, mashinamiz Marg'ilon shaharida turibdi. Xudo xohlasa aloqaga chiqadigan nomerlar qoldirib o'tib ketamiz. Akalar, nomerlarimizni aytib o'tib ketamiz. Nomeringiz nechi edi? 91lik 91lik 668 668 44 11. 44 11. Mana shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, 2,5 ming deyishyapti edi, mashinani narxini tushirib qo'ydim. 1900 ga berib yuborishadigan bo'ldi mashinamizni. Авиационный diska ballonlar tayyor ekan mashinamiz. Holatlari zo'r holatda turibdi. Olib minish kerak faqat akalar, shashliklar. Bunaqasi bo'lmagan akalar. Eng arzonidan bo'lib ketdi bag'i endi. Ichlari ham yaxshi, zo'r holatda turibdi akalar.